Assalomu alaykum aziz obunachilar. Men Nilufar Anvarovna, Registon o'quv markazining universal filialida ingliz tili fanidan dars beraman. Biz sizlar bilan 4000 essential words, ya'ni 4000 ta muhim bo'lgan so'zlarni yodlashni boshlagan edik. Bugun xudo xohlasa 10-yilikni birgalikda ko'rib chiqamiz. Benefit. A benefit is a good thing. Ya'ni o'zbek tilida foyda, yaxshi tomoni deb tarjima qilinadi. Being able to fly is a benefit to birds. Ya'ni uchish qobiliyatining borligi bu qushlarga foyda. Qushlarning ustunlik tomoni demoqchi. Ikkinchi so'zimiz certain. If you are certain about something, you know it's true. O'zbek tilida aniq, ishonchi komil degan tarjima kelib chiqadi. I am certain that zebras have stripes. Meni ishonchim komilki, zebralarning yo'l-yo'l chiziqlari bor. Uchinchi so'zimiz chance. A chance is an opportunity to do something. O'zbek tilida imkoniyat deb tarjima qilinadi. Gapni ko'ramiz. I had a chance to see that Colosseum in Rome last summer. Menda o'tgan yozda Rim shahrida Kolizey minorasini ko'rishga imkoniyat paydo bo'ldi. Keyingi so'zimiz effect. An effect is a change made by something else. O'zbek tilida buni ta'sir effect deb tarjima qilamiz. The medicine had a good effect on the boy. Dori bolaga yaxshi ta'sir ko'rsatdi. Keyingi so'zimiz essential. If something is essential, it's very important and necessary. O'zbek tilida juda ham muhim deb tarjima qilinadi. Gapni ko'ramiz. It's essential to have oxygen when you scuba dive. Demak, scuba dive degani bu suvga sho'ng'imoq. Qachonki siz suvga sho'ng'iydigan paytingizda oksigen, ya'ni kislorodning kerak bo'lishi bu juda ham muhim. Keyingi so'zimiz far. If something is far, it's not close. O'zbek tilida yaqin emas, ya'ni uzoq, olis deb tarjima qilinadi. It's far from the east coast to the west coast of America. Demak, sharqiy qirg'oqdan Amerikaning g'arbiy qirg'og'igacha juda uzoq. Keyingi so'zimiz focus. To focus on something is to think about it and pay attention to it. O'zbek tilida diqqatni bir joyga qaratmoq, bor diqqatingizni bir yerga yo'naltirish degan ma'nolarni bildiradi. My mom always helps me to focus on my schoolwork. Diqqatimni o'sha maktab vazifasiga qaratishimga onam yordam beradi demoqchi. Keyingi so'zimiz function. The function of something is what it does. Ya'ni funksiya. O'zbek tilida demak, biror bir jarayonning funksiyasi. The function of a flashlight is to help you see in the dark. Yoritgichning asosiy vazifasi, ya'ni funksiyasi qorong'uda sizga yordam berish, ko'rishga yordam berish. Keyingi so'zimiz grass. Grass is the green leaves that cover the ground. O'zbek tilida o't, maysa degan tarjima kelib chiqadi. The grass looked so soft and green. Maysa juda ham yumshoq va yashil tuyuldi. 10-chi so'zimiz guard. To guard something is to take care of it. O'zbek tilida qo'riqlamoq, himoya qilmoq ma'nolari kelib chiqadi. The police officer will guard us from any harm. Politsiya ofitseri bizni har qanday shikastlardan, ziyonlardan himoya qiladi. 11-chi so'zimiz image. The image of something is a picture of it. Ya'ni biror narsaning ko'rinishi, tasviri, surati deb tarjima qilamiz. The image of her eye was very clear. Uning ko'zining ko'rinishi juda ham aniq va tiniq edi. Keyingi so'zimiz immediate. If something is immediate, it happens quickly. Ya'ni darhol, zudlik bilan degan tarjimaga ega. An immediate response came from the pizza place. Ya'ni pizza joyidan juda ham zudlik bilan javob keldi. Keyingi so'zimiz primary. If something is primary, it is the most important thing. Primary degani bu juda ham muhim bo'lgan, asosiy bo'lgan narsaga aytiladi, ya'ni asosiy, muhim deb tarjima qilamiz. Gapni ko'ramiz. His primary thoughts are about money. Uning asosiy o'ylari, asosiy fikrlari
pul haqida. Keyingi so'zimiz proud. Proud bu people who feel proud are happy about what they have done, ya'ni faxrlangan, g'ururlangan deb tarjima keltirib chiqaramiz. She is proud of the picture she drew of her house. U uyi uchun chizgan rasmidan faxrlandi. Ya'ni o'sha rasmni yoqtirib faxrlandi. Keyingi so'zimiz remain. To remain somewhere is to stay there. Ya'ni o'zbek tilida qolmoq degan ma'noni bildiradi. My sister had to remain home since she was sick. Mening opam uyda qolishiga to'g'ri keldi, chunki u kasal edi. Keyingi so'zimiz rest. To rest is to stop being active while the body gets back its strength. Ya'ni dam olmoq, hordiq olmoq degan tarjimalar kelib chiqadi. Aktivlik holatini to'xtatmoq bo'ladi. I rested on the couch after work. Men ishdan keyin hordiq oldim. Keyingi so'zimiz separate. If two things are separate, they are not together. O'zbek tilida alohida, bir-biriga yaqin bo'lmagan, alohida deb tarjima qilinadi, ya'ni birga bo'lmagan. Gapni ko'ramiz. New York and Los Angeles are in two separate parts of America. New York va Los Angeles demak shaharlari ikkita alohida qismi deb tarjima kelib chiqadi. Keyingi so'zimiz side. A side is a place. O'zbek tilida bu joy deb tarjima qilinadi. Joy. We found the perfect site for our picnic. Biz juda ham zo'r joy topdik piknik uchun. 19-chi so'zimiz tail. A tail is a part of an animal's body that sticks out from its rear or back. O'zbek tilida dum deb tarjima qilinadi. Hayvonning demak tana qismida bor. Gapni ko'ramiz. Our dog wags its tail when it's happy. Bizning kuchugimiz dumini likillatadi qachonki u xursand bo'lganda. Va 20-chi so'zimiz trouble. Trouble is a problem or a difficulty. O'zbek tilida muammo, qiyinchilik degan tarjimalar kelib chiqadi. I have trouble working with my boss. Menda muammo bor xo'jayinim bilan ishlash uchun. Aziz do'stlar, lug'atlarni o'rganib chiqqaningizdan so'ng kitobimizda lug'atlarga oid reading qismi va mashqlar keladi. Siz bu mashqlarni o'zingiz mustaqil bajarishingiz va agar sizda muammolar bo'lsa yoki tushunmagan joyingiz bo'lsa, kommentariyalarda izoh qoldirishingiz mumkin.